Yetimlarning haqqi. Bu hikoya bo'lib o'tgan voqealar asosida Gorkov tilidan yozildi. Qabriston mu'minlar bilan gavjum. Bir keksa ayol bandalikni bajo keltirgandi. Imom qabristonga mayitni dafn qilish uchun kelgan erkaklarga alla nimalarni tushuntirar. Attang, attang, Alloh kechirsin deb eshitilar eshitilmas bosh chayqab qo'yardi. Shovqin-surolli bahs-munozaradan so'ng marhumani qabr qabul qilmayapti. Bu ketishda shomga qolib ketamiz. Bu banda qanday gunoh qilgan ekanki, lahatga 3 bora qo'ysak ham yer qabul qilmayapti. Ahli mu'minlar, sizlar uning haqqiga duo qilib turinglar. Zora Allohning rahmi kelsa. Bu orada duoga qo'l ochgan erkaklardan biri astag'firulloh. Ilon, ilonlar deya orqaga tsarildi. Mayitning ustida qoramtir ilonlar chirmashib olgan. Gorkov ularni olib tashlashga har chanda urinmasin. Lahatning ichidan qaynab chiqayotgandek ilonlar ko'paygandan ko'payib borardi. Marhumaning turmush o'rtog'i shu yerdami? So'radi ilojsizlikdan imom. Nimagadir avvalroq ko'rinish bermagan erkak sekin asta odimlab "Men", deya javob berdi. Bu ayolning qanday gunohi borki yer qabul qilmayapti? Albatta bu Allohga ayon. Alloh o'zi kechirsin. Ayolingiz birovning haqqiga xiyonat qilmaganmidi? Erkak imomni chetga oldi. Bundan 13 yil avval katta o'g'lim vafot etdi. Undan yodgor 3 farzand, 2 o'g'il va 1 qiz qoldi. O'g'limning vafotidan so'ng beva kelinim va nabiralarimga ayolimning munosabati o'zgardi. Oxir oqibat ularni uydan haydab soldi. Mahalla ko'y orasida qaddim bukildi. Keyin kichik o'g'limni olib chet elga ishlagani ketdim. U yerda quruvchilik qilib, nabiralarimga uy uchun pul to'pladim. Kichik o'g'lim esa kasbdosh do'stlari bilan cho'milishga ketgancha qaytib kelmadi. Izlamagan joyim qolmadi. Na tirigini, na o'ligini topa olmadim. Bu mudhish voqeadan keyin u yerda ham ishlay olmadim. Va yana Toshkentga qaytdim. Ayolimga, nabiralarimga uy olib berish uchun ishlab topgan bor budimni berdim. Men ahmoq, unga ishonibman. U esa pullarga qizim Saidaga tilla taqinchoqlar olib beribdi. Pulning qolgan qismini esa o'z ehtiyojiga sarflab yuborgan. Men qizimga onang yetimning haqqini yulib, senga tillo zanjir olib bersa, olaverasanmi? Axir ular jigaringni bolalari-ku. Ularga rahming kelmaydimi desam? U kelin begona. Nabiralaringiz esa katta bo'lsa yo'lini topib ketadi, deb javob qildi. Shu voqeadan so'ng uydan bosh olib chiqib ketganman. Aslida qizimning bu gapiga tarsak tortib, aqlini kiritib qo'yishim kerak edi. Menga ham osonmas. Bir o'g'lim vafot etdi. Biri dom daraksiz yo'qoldi. Balki o'shanda ayolim norasidalarni uydan haydamaganida men ishlagani ketmasdim. O'g'lim ham yo'qolmasdi. Nabiralarim esa o'z ota uyida ulg'ayardi.
va ayolimni so'nggi manzilga bu kabi ayanchli ahvolda kuzatmasdik. Bu gaplarni eshitgach, imom chuqur xo'rsindi-da. Bandasining gunohlarini Allohning o'zi kechirmasa, biz ojizmiz. Har qalay, qiz bo'lsa ham farzandingiz bor ekan. Har kuni kelib, onasi uchun, Alloh roziligi uchun Qur'on tilovat qilsin. Mayitning ustidagi ilonlar Allohning amri bilan kelgan. Ular yetimning haqqini so'rash uchun ayolingizni chirmab olgan. Yer esa bir paytlar ayolingiz yetim bolalarni haydagani uchun unga ham joy bergisi yo'q. Birozdan so'ng yana janoza namozi o'qildi. Imom to'planganlarga bir varaq qog'oz tutqazdi va "Shu duoni baland ovozda o'qiysiz", dedi. Atrofdagilarning ko'zidan duv-duv yosh oqardi. "Biz ham sening huzuringa borguvchimiz. Gunohlarimizni kechir." Otasidan imomning aytganlarini eshitgan qiz onasi uchun duo qilishga qabristonga keldi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, yer uni hamon qabul qilmagan. Qabr ustida mayitning itlar talayotgandi. Qiz shu zahoti o'z o'limini, u ham onasining gunohiga sherik ekanini, qachonlardir shu ahvolga tushishini o'ylab dahshatga tushdi va qilgan gunohlari uchun tavba qildi. Yetimning haqqi yetti dunyoni quritar degan gap naqadar to'g'ri ekanligiga amin bo'ldi. Shu yerda adashdim. Va qilgan gunohlari uchun tavba qildi. Yetimning haqqi yetti daryoni quritar degan gap naqadar to'g'ri ekanligiga amin bo'ldi. Ularning haqqini bugunoq qaytaraman. Oyim bergan taqinchoqlarni akamning yetim bolalariga beraman. Ularni o'z ota uyiga olib kelaman, o'yladi o'zicha. Oradan yarim soat o'tib ota yana bir mudhish xabarni eshitdi. Qizingiz avtohalokat tufayli halok bo'ldi. Dunyoning ishlarini qarang. Qilgan gunohlari uchun tavba tazarru qilishga ham ulgurmadi bandasi. Yetim bolalar o'z ota uyiga qaytib keldi. Hozir bir paytlar haydab solgan buvisi va ammasi haqqiga gunohlarini af etishini so'rab, Qur'on tilovat qilishadi.